Hamma insoniyat tan olgan. Qo'shnilar ular haqida gapiradi. Ertalabgacha uning qiroati bilan biz orom topardik. Bir kecha yo'q ediki, u qiroat qilmasdan uxlamas edi. Har kecha qiroat qilishardi ular. Ular kim? Ular Payg'ambarimiz alayhissalomdan, u kishi orqali Abdulloh ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhulardan o'rganib keyingi ummatga o'sha 10 qiroat qoldirgan buyuk zotlar, 10 qiroat egalari. Ular Imom Nofiy Madaniy rahmatullohi alayh, Abdulloh ibn Kasir Makki rahmatullohi alayh, Abu Amr Basri rahmatullohi alayh, Abdulloh ibn Omir ad-Dimashqi rahmatullohi alayh, Hamza ibn Habib az-Zayyat rahmatullohi alayh, Ali ibn Hamza al-Kisoi rahmatullohi alayh, Abu Ja'far Madani rahmatullohi alayh, Yaqub Basri rahmatullohi alayh, Halaf ibn Hishom al-Bazzar rahmatullohi alayh va Osim ibn Abu an-Najd al-Kufi rahmatullohi alayhimlar. 10 qiroat egalari. Mana shu oxirgilari Osim ibn Abu an-Najud al-Kufi rahmatullohi alayh bizni qiroatni ustozlari hisoblanadilar.